Assalomu alaykum. Mohiyatdan muloqot va bugungi dasturimiz bevosita 15-16 sentyabr kunlari Samarqand shahrida o'tgan muhim xalqaro voqea. Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlarining Samarqand sammiti yakunlari mohiyatiga bag'ishlanadi. Esingizda bo'lsa, biz siz bilan mazkur yirik forum arafasida aynan mana shu studiyada mutaxassislar bilan bo'lajak sammitdan kutilayotgan natijalarni muhokama qilgan edik. Shanxay hamkorlik tashkilotining Samarqand sammiti kutilganidek jahon miqyosida tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan voqea bo'ldi va u yerda qabul qilingan asosiy qarorlar shubhasiz bugungi xalqaro munosabatlarning kun tartibini belgilovchi voqelik bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Dunyo hamjamiyati bugun Shanxay hamkorlik tashkilotini tilga olganda birinchi navbatda jahon diplomatiyasi amaliyotidagi yangi hodisa sifatida qabul qilyapti. Gap bugungi kunda xalqaro munosabatlarda mustahkam o'rin olgan qadimiy shaharning muhitida vujudga kelgan Samarqand ruhi haqida bormoqda. Endilikda bu aytish joiz bo'lsa, amalda o'z ifodasini topgan va e'tirof etilgan haqiqatdir. Shunday emasmi? Shanxay hamkorlik tashkilotining 22-chi sammiti yakunlari, natijalari, siyosatshunoslar, jahon ommaviy axborot vositalarida keng tahlil qilinayotgan paytda bevosita mana shu Shanxay hamkorlik tashkilotini Samarqandda o'tkazilishini ham bu bir ramziy ma'nosi bor. Mana ilk bor O'zbekiston mana Shanxay hamkorlik tashkilotini tarixi davomida 4-4 marta mana shu tashkilotga raislik qilyapgan ekan. Muqaddam barcha sammitlar mana shu davlat rahbarlarining yig'ilishlari asosan Toshkentda bo'lib o'tardi, ya'ni poytaxtimizda. Ya'ni Samarqandda esa bu mana shu so'nggi yillarda bizning mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ochiq, konstruktiv, pragmatik siyosatni maydoni ham Samarqandda o'tkazilgan qator anjumanlarda o'z ifodasini topdi. Men o'ylaymanki, mana shu Samarqand shahrini, mana shu ko'hna va umuman dunyo sivilizatsiyasiga ulkan hissa qo'shgan shaharni men o'ylayman, bu yerda mana shu sammitni o'tkazilishi buni juda katta bir ahamiyati bor, chunki bu azaldan, ya'ni buyuk ipak yo'lida joylashgan. Ya'ni savdo, sotiq va shu bilan bir qatorda turli mamlakatlarni diplomatik, siyosiy aloqalarini o'rnatilishiga ham xizmat qilgan. Sammitni o'tkazilishi arafasida prezidentimizning ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan maqolalarida ham Samarqand ruhi degan tushunchani asl ma'nosini, ya'ni dunyoni barcha chekkasida kechayotgan jarayonlar ham o'sha uzoq mamlakatlardagi xalqlarni istagi bitta: tinchlik, farovonlik, xavfsizlik va kelajakga bo'lgan ishonch. Shu nuqtai nazardan men o'ylaymanki, Samarqand ruhi, ya'ni mana shu sammitni barcha o'tkazilgan O'zbekiston raisligi davomida qilingan, uni amalga oshirgan mamlakatimizning sa'y-harakatlari avvalambor mana shu istaklarni, umidlarni ushalishiga xizmat qildi desak adashmagan bo'lamiz. Ushbu jarayonlarni markaziy nuqtasi bo'ldi Samarqand ruhi, to'g'rimi? Sentyabr oyida O'zbekiston Samarqand shahri dunyo siyosatining markazida bo'ldi. Nihoyatda katta siyosiy voqea bo'ldi. Uchrashuv nafaqat Shanxay hamkorlik a'zo mamlakat, shuningdek boshqa mamlakatlar rahbarlarini uchrashgani, 10 dan ortiq xalqaro tashkilotlar rahbarlari kelgani haqiqatan dunyoda bo'lgan jarayonlarni keng muhokama qilish bir keng platforma, xalqaro platforma. Yaqin orada bunaqangi rivojlangan mamlakatlar rahbarlarini bir joyga yig'gan bir alohida tadbirni eslash qiyin. Endi suhbatimizning asosiy qismiga o'tishdan avval statistik ma'lumotlarga, aniqrog'i Shanxay hamkorlik tashkiloti Samarqand sammiti faoliyatiga bag'ishlangan faktologiya ruknimizga nazar tashlasak.
Birgina ushbu faktologiya orqali Shanxay hamkorlik tashkiloti Samarqand sammitining nechog'lik tarixiy xalqaro voqea bo'lganini anglash qiyin emas. Va eng muhimi, barcha imzolangan 40 dan ziyod hujjatlar, kelishuvlar, ahdnomalar odatda bo'ladigan ko'pchilikning ovozi bilan emas, balki har bir ishtirokchi davlatning roziligi bilan yakdillikda qabul qilindi. Bu jihatni boshqa davlatlararo xalqaro tuzilmalarning faoliyatida kamdan-kam uchratish mumkin. Shunday emasmi? Shu asosni nizom bo'yicha mamlakatlar konsensusga ega. Ya'ni har bir mamlakatni o'zi fikri bo'lish kerak va o'zi qaror qabul qilish kerak. 2ta, 3ta yo 4ta mamlakat ko'pchilik qaror qilish yo'q. Shuning uchun Shanxay hamkorlik tashkiloti boshqa tashkilotlarga nisbatan bu borada haqiqatan konsensus asoslangan. Shuning uchun bu borada tashkilot o'zini oxirgi 21 yil davomida haqiqiy xalqaro tashkilot sifatida ko'rsatdi. Insonlar rivojlanishi kengayib ketdi. Haqiqiy xalqaro struktura sifatida shakllanib bo'ldi. Uning tarkibining kengayishi bilan bir qatorda o'zini haqiqiy Markaziy Osiyodagi o'sha yadrosini, asosiy statusini yo'qotmadi yoki saqlab turibdi shunday. Mana bundan bir necha yil oldin boshlangan mamlakatimizdagi ochiqlik, ya'ni atrof davlatlar bilan do'stlik aloqalarini yanada rivojlantirishga qaratilgan sa'y-harakatlar shu Markaziy Osiyo davlatlaridan boshlandi. Shu nuqtai nazardan men o'ylaymanki, Shanxay hamkorlik tashkiloti mana shunday bir otda bir maydonni yaratib berdiki, mana shu Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasidagi, ya'ni sammitlarni boshqa xalqaro tashkilotlardan farqli bo'lgan jihati shundan iboratki, uni mana shu mavjud muammolarni amaliy yechim topiladigan maydonga aylanganligini ham aytib o'tishimiz kerak. Mana shu nuqtai nazardan men o'ylaymanki, hozirda mana shu Shanxay hamkorlik tashkilotini bevosita Markaziy Osiyo davlatlari va mana shu Shanxay hamkorlik tashkilotini qator yana a'zolari bilan birgalikda mana shu o'zaro manfaatli aloqalarni qurishga juda katta bir imkoniyat yaratganligini mana shu sammit yaqqol ko'rsatdi. 14 ta davlat yetakchilarini, xalqaro mintaqaviy tashkilotlarning rahbarlarini ishtirok etishi bu mana shu to'g'ridan-to'g'ri muloqot imkoniyatini, ya'ni ma'lum bir o'sha Shanxay hamkorlik tashkilotidagi ko'tarilayotgan masalalarni joyini o'zida muhokama qilib, o'zining taklif mulohazalarini yanada bildirib, takomillashtirib qabul qilish va uni yanada samarali bo'lishiga xizmat qildi deb o'ylayman. Ikki tomonlama boshqa davlatlarning ham o'zaro kelishuvlari, suhbatlari, uchrashuvlariga o'ziga xos maydon, imkoniyat yaratib berdi va aynan mana shu yirik davlatlarni bugun bir joyga yig'ishi yaqin orada birorta bir xalqaro tuzilma amalga oshira olmadi. Bunda o'ylab qarasak, buni ham tan olish kerak. Albatta, Samarqand sammitida biz uchun eng e'tiborli nuqta bu O'zbekiston prezidentining Samarqand tashabbusi, ya'ni umumiy xavfsizlik va farovonlik yo'lida Samarqand birdamlik tashabbusini ilgari surganidi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlari kengashining majlisidagi nutqida quyidagi takliflarni bildirdi. Shanxay hamkorlik tashkilotini 2040 yilgacha rivojlantirish strategiyasini tayyorlashga kirishish, Shanxay hamkorlik tashkilotining yangi iqtisodiy muloqotini boshlash asosida sanoat va texnologik hamkorlikning umumiy makonini shakllantirish, keng ko'lamli iqtisodiy hamkorlikni ta'minlash va amaliy hamjihatlikning aniq natijalariga erishish maqsadida O'zbekistonda Shanxay hamkorlik tashkiloti mintaqalarining biznes sherikligi haftaligini o'tkazish va maxsus iqtisodiy zonalari alyansini tuzish, har yili Shanxay hamkorlik tashkiloti yirik savdo yarmarkasini o'tkazish, uning asosida yagona elektron platforma yaratish, 2023 yili oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha xalqaro konferensiya o'tkazish, Shanxay hamkorlik tashkiloti iqlim kengashini ta'sis etish, Birlashgan Millatlar tashkilotining qo'llab-quvvatlashi ostida Toshkentda mintaqalararo o'zaro bog'liqlik markazini tashkil etish va O'zbekistonda Shanxay hamkorlik tashkiloti birinchi transport forumi doirasida transport va kommunikatsiyalar sohasidagi barcha istiqbolli loyihalarni muhokama qilish, Termiz shahrida Afg'onistonni gumanitar qo'llab-quvvatlash bo'yicha maxsus jamg'arma ta'sis etish, 2023 yili Shanxay hamkorlik tashkiloti makonida turizmni rivojlantirish yili deb e'lon qilish, Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida universitet rektorlari forumi, madaniyat va turizm kunlari, qo'shma sport tadbirlari va universiadalar o'tkazish, 2023 yili Samarqand xalqaro forumida Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida qabul qilingan Samarqand birdamligi tashabbuslarining ijrosini ko'rib chiqish. Bu tashabbusning asosiy maqsadi xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yish, barcha manfaatdor davlatlarni,
sivilizasyonlararo global muloqotga jalb etish, kelishilgan yondashuv va yechimlarni birga izlash, o'zaro ishonchni mustahkamlash, global keskinlik, noaniqlik va favqulodda holatlarni bartaraf etishdan iborat. Shunday emasmi? Keling, ana shu tashabbuslar mohiyatiga e'tibor qaratsak. Summit davomida bevosita ilgari surilgan tashabbuslar bu bevosita bizni taraqqiyotimiz bilan bog'liq bo'lgan. Mana shu bizning mintaqamizdagi sanoat texnologik hamkorlikni makonini shakllantirish, ayniqsa juda ham dolzarb ahamiyat kasb etayotgan oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha xalqaro konferensiyani o'tkazish yoki mana juda katta bir katta ahamiyat berilayotgan iqtisodimizni ildamlashi uchun xizmat qilishi mumkin bo'lgan bir jihati bu tegishli transport logistikasini rivojlantirish bilan bog'liq bo'lgan bu konkret takliflar atrof muhit masalasi, ya'ni Shanghai hamkorlik tashkilotini iqlim kengashini tuzish bilan oid bo'lgan takliflarni ilgari surilayotganligi ham, ya'ni bu hozirda yechimini kutayotgan muammolarni nafaqat bir tashabbus sifatida, uni tegishli mana shu Shanghai hamkorlik tashkilotlarini ishtirokchi davlatlar bilan birgalikda yechimini topishi, bir yagona bir harakatlanishi uchun juda muhim ahamiyat kasb etadi deb o'ylayman. Va eng asosiysi Shanghai hamkorlik tashkilotini 2040 yilgacha rivojlantirish strategiyasini tayyorlashga kirishish. Haqiqatan ham bildirilgan takliflar orasida dunyoda bo'lgan turli masalalarni ham hal qiladigan, rivojlanishga ko'mak beradigan tashabbuslar bo'ldi. Bu shosni rivojlanish strategiyasi, 40 yilga undan tashqari transport kommunikatsiya bo'yicha tashabbuslar, bu borada O'zbekiston uchun va Xitoy uchun boshqa mamlakatlar uchun muhim bo'lgan bu Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li. Bu albatta nafaqat 2-3 ta mamlakatni bog'laydi, balki O'zbekiston orqali Janubiy Osiyo mamlakatlariga, Yaqin Sharq mamlakatlariga va Afg'oniston orqali boshqa mintaqalarga chiqish imkoniyatini beradi. Shuning uchun bu loyiha faqat 3 ta mamlakat emas, keng. Undan tashqari oziq-ovqat masalalari tashabbuslardan bittasi albatta Afg'onistonga ko'mak fondini tashkil etish, Termiz shahrida. Bu albatta biz uchun, hammamiz uchun muhim masala, Afg'oniston masalasi. Shuning uchun O'zbekiston Afg'oniston masalasiga konstruktiv yondashuv qilib, hozirgi mavjud siyosiy hukumatga yordam berish, chunki ularni ham o'ziga yarasha xalq bilan majburiyati mavjud va undan tashqari madaniyat sohasida, ta'lim sohasida rektorlar forumi va 23 yilda Samarqandda xalqaro ilmiy forumni ham o'tkazish tashabbuslari bo'lgan. Men o'ylayman, bular albatta mavjud hozirgi masalalar va muammolarni muhokama qilish va yechish bo'yicha ko'maklashadi. Albatta, madaniy gumanitar soha bilan bir qatorda iqtisodiy rivojlanishga o'ziga xos katta yordam beradigan turizm yo'nalishi bo'yicha, ya'ni ushbu tashabbusi orasida 2023 yilni Shanghai hamkorlik tashkiloti makonida turizmni rivojlantirish yili deb e'lon qilish tashabbus ham o'ziga xos bir ham iqtisodiy, ham madaniy gumanitar, ham boshqa yo'nalishlardagi rivojlanishga alohida bir turtki beradi deb o'ylayman. Shubhasiz, hozir davlatimiz tomonidan alohida e'tibor qaratilayotgan sohasi bu turizm hisoblanadi. Mana shu yerda Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo bo'lgan davlatlarni aksariyati jahon tamadduniga ulkan hissa qo'shgan boy tarixiy obidalar va madaniy yodgorliklarga ega bo'lgan, jahon tamaddunini rivojlanishiga ulkan hissa qo'shgan davlatlar hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan turizm orqali kashf qilib, chuqur bilib borsak, xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlik mustahkamlanadi va mana shunday bir zanjir yaratiladiki, ya'ni davlatlarimiz o'rtasidagi ishonch, hurmat va mana shu bag'ri kenglik tushunchalari xalqlarimiz o'rtasida mustahkamlanadi degan g'oya ham yotibdi. Albatta, yuqoridagi tashabbus aynan Shanghai hamkorlik tashkiloti doirasida ilgari surilayotgani bejiz emas. Chunki Shanghai hamkorlik tashkiloti tashkil topgandan beri u doimo Shanghai ruhiga va uning asosiy tamoyillari turli bloklardan xoli ekani, uchinchi mamlakatlarga qarshi turmasligi, ochiqlik, konsensus, siz aytgandek, ishonch, o'zaro manfaat, tenglik, madaniy xilma-xillik, hurmat va umumiy farovonlikka asoslangani bilan ajralib turadi. Aynan mana shu tashabbusi boshqa bir maydonlarda emas, aynan Shanghai hamkorlik tashkiloti doirasida summitida e'lon qilinganini, ilgari surilganini o'ziga xos yana qanday sabablari bor deb o'ylaysiz? Bilasizmi, haqiqatan hozirgi kunda ayniqsa Samarqand summitdan keyin Shanghai hamkorlik tashkiloti haqiqatan
o'ziga yarasha universal tashkilot tomon harakat qilinyapti-da. Mana biz turizm to'g'risida gapirdik-ku, chunki barcha Shanghai hamkorlik tashkiloti a'zolari tarixiy boy mamlakatlar. Bu bir, ikkinchidan ular o'rtasida ming yillab munosabatlar bo'lgan. Masalan, Xitoydan rivojlanishda, buyuk ipakliklikda Saudiylar, Bahraynlar juda katta rol o'ynaganlar. Va Saudiylar borib Xitoyda savdo uylari ochilgan. Yoki Boburiylar sulolasini oladigan bo'lsak, bu yerdan borib Hindistonda eng Hindiston tarixiga katta hissa qo'shgan saltanat yaratganlar. Shuning uchun bizani Xitoy bilan, Pokiston bilan, Hindiston bilan, Iron bilan, Rossiya bilan boshqa mamlakatlar bilan tarixiy bog'ligimiz bor. Bu borada albatta turizmni rivojlantirishi bu O'zbekiston nafaqat yalpi ichki mahsulotini umuman biz bilamizki, mana Gretsiya, Ispaniya mamlakatining byudjetiga katta mablag' shu turizm orqali keladi. Va albatta bu biz uchun katta imkoniyat, mintaqamiz uchun, jumladan O'zbekiston uchun. Umuman olganda, Samarqand sammiti haqiqatan Shanghai hamkorlik tashkilotini bir effektiv xalqaro tashkilotni sifatida ko'rsatib berdi. Endi mana shu savolga bir aniq javob berishingizni istardim. Aynan mana shu tashabbuslar, maqsadlarga erishish uchun qanday yo'l tutish zarur yoki qanaqa bir samarali platformani yaratish taqozo etiladi? Qabul qilingan hujjatlarni amalga oshirish kerak bo'ladi, to'liq amalga oshirish. Bu bir, ikkinchidan doimiy muloqot, bu albatta shaxta mamlakatlar o'rtasida mavjud. Undan tashqari albatta mavjud masalalar va muammolarni birgalashib muhokama qilib va yechish. Biz bilamizki, ayrim mamlakatlarda notinchlik bo'lyapti, bo'ldi. Masalan, shu sammit paytida ham Qirg'iziston, Tojikistondagi chegara masalalari bo'yicha bu yerda yagona yo'l muhokama va diplomatiya orqali shu masalani yechish borasida. Shuning uchun men o'ylaymanki, shu Samarqand sammitini asosiy g'oyasi biz faqat muhokama, hamkorlik va birgalashib samimiy muloqot orqali mavjud muammolarni yechishimiz mumkin. Men bu yerga shunday qo'shimcha qilmoqchi edim. Darhaqiqat, bunday qarorlar oldingi Shanghai hamkorlik tashkilotining sammitlarida qilingan. Lekin ularni amalga oshirish uchun tegishli mexanizmlar, ya'ni uni amalga oshirish ni xizmat qiladigan tuzilmalarni mavjud bo'lishi ham muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki mana shu ulkan Yevro-Osiyo maydonida mavjud bo'lgan mazkur Shanghai hamkorlik tashkiloti bu borada ham ma'lum bir qadamlar qilgan. Mana Toshkent shahrida bizada faoliyat ko'rsatayotgan mana aksil terror tuzilmasini mavjudligi, mana hozirda ilgari surilgan takliflar orasida Afg'onistonga gumanitar qo'llab-quvvatlashni maxsus fondini tashkil toptirish, Shanghai hamkorlik tashkiloti qabul qilayotgan takliflarni amaliy ta'minlash uchun xizmat qiladi deb o'ylayman. Albatta yuqorida aytdik va jahon hamjamiyati ham buni bir necha bor ta'kidladi, ya'ni so'nggi bir necha yil ichida O'zbekiston xalqaro siyosatning to'laqonli va faol subyektiga, uning yetakchisi esa global miqyosda ko'plab istiqbolli g'oyalar tashabbuskoriga aylandi deb. Mana bunga yana bir karra Samarqand sammitida ham guvoh bo'lish mumkin-da, to'g'rimi? O'zbekistonning katta bir mana shu so'nggi yillarda mana shu tashkilotni yangi mazmun bilan to'ldirishda, ya'ni eng muhimi hozir xalqlarimizning o'rtasidagi tinchlik, xavfsizlik ta'minlash, mana shu mamlakatlardagi mavjud ijtimoiy, iqtisodiy masalalarni hal qilishga qaratilishi lozim ekanligini, savdo-sotiqni rivojlantirish va turli gumanitar aloqalarni mustahkamlashga va men o'ylaymanki, sammitni ham mana shu Samarqanddagi bo'lib o'tgan va u yerdagi qabul qilingan qator juda muhim ahamiyatga molik bo'lgan masalalar men o'ylayman, mana shu O'zbekistonni bevosita yangi tashqi siyosatidagi yo'nalishi, ya'ni bevosita iqtisodiy diplomatiya, iqtisodiy hamkorlik uchun chorlovchi va mana shu davlatlar o'rtasidagi asrlar mobaynida, chunki Samarqand bu bevosita o'sha buyuk ipak yo'lida joylashgan ulkan bir shahar hisoblanadiki va shu nuqtai nazardan bu mana shu o'tmishdagi bizani mana shu savdo sotiq iqtisodiy aloqalarimizdan, umuman Shanghai hamkorlik tashkilotini bilan hamkorlikdan manfaatdor mamlakatlar uchun ham bir qandaydir da'vat sifatida namoyon bo'ladi. Sammitda Shanghai hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlari kengashining Samarqand deklaratsiyasi tadbirning bosh yakuniy
hujjati bo'ldi va jami 44 ta hujjat, bitim, konsepsiya, dasturlar, memorandumlar va boshqa qarorlar qabul qilindi. Bu tashkilot tarixida rekord ko'rsatkichdir. Katta bir yutuq sifatida e'tirof etilishi kerak. Mana shu Samarqand deklaratsiyasini qabul qilinishi, Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo bo'lgan davlatlarni yagona bir mahrajga, ya'ni mana shunday aytib o'tsa bo'ladi, umumbashariy, mintaqaviy muammolarni hal qilishdagi ularni sa'y-harakatlarini yagona bir birlashtirish uchun xizmat qiladigan muhim bir hujjat sifatida e'tirof etiladi. Va keling shu o'rinda ushbu hujjatlar, ya'ni qabul qilingan shu 44 ta hujjatlarning mohiyatiga bir nazar tashlasak. Xususan Shanghay hamkorlik tashkilotining jami 17 ta qarori imzolandi. Ular orasida Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning uzoq muddatli yaxshi qo'shnichiligi, do'stligi va hamkorligi to'g'risidagi shartnoma qoidalarini 2023-2027 yillarda amalga oshirish bo'yicha kompleks harakatlar rejasi, Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning o'zaro bog'liqligini rivojlantirish va samarali transport yo'laklarini yaratish bo'yicha konsepsiyasi, Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning o'zaro hisob-kitoblarida milliy valyutalar ulushini bosqichma-bosqich oshirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Qarorlarning yana bir to'plami Shanghay hamkorlik tashkiloti tarkibini yanada shakllantirish masalalariga bag'ishlandi. Bu Eronning Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlat maqomini olish uchun majburiyatlari to'g'risida va Belarusni a'zolikka qabul qilish jarayonini boshlash to'g'risidagi qaror va Bahrayn, Maldiv orollari, Myanmar, Birlashgan Arab Amirliklari va Kuvaytga Shanghay hamkorlik tashkilotining muloqot bo'yicha hamkori maqomini berish to'g'risidagi qaror. Ayni paytda Hindistonning Varanasi shahri 2022-2023 yillarda Shanghay hamkorlik tashkilotining turistik va madaniy poytaxti deb e'lon qilindi. Shanghay hamkorlik tashkiloti kotibiyati va UNESCO o'rtasida 2023-2027 yillarga mo'ljallangan memorandum imzolashga qaror qilindi. Shanghay hamkorlik tashkilotining ezgu niyat elchisi faxriy unvoni to'g'risidagi nizomi belgilandi. Shanghay hamkorlik tashkiloti bosh kotibining tashkilotning o'tgan yilgi faoliyati hamda Shanghay hamkorlik tashkiloti mintaqaviy aksilterror tuzilmasi kengashining 2021 yilgi faoliyati to'g'risidagi hisobotlari tasdiqlandi. Shuningdek, Shanghay hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlari kengashining iqlim o'zgarishiga nisbatan javob harakatlari, ishonchli, barqaror va diversifikatsiyalashgan yetkazib berish zanjirlarini ta'minlash, global oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, energetik xavfsizligini ta'minlash to'g'risidagi bayonotlari qabul qilindi. Bundan tashqari, uchrashuv davomida Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar hukumatlari o'rtasida turizm, xizmatlar savdosi sohasida vakolatli organlar o'rtasida muzey ishi, o'simliklar karantini, qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish sohalaridagi Shanghay hamkorlik tashkiloti mamlakatlarini infratuzilmaviy rivojlantirish, ishbarmon doiralar sohasidagi sanoat kooperatsiyasini rag'batlantirish, raqamli savodxonlik va sun'iy intellektni rivojlantirish bo'yicha hamkorlik dasturlari, Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning tibbiyot tashkilotlari o'rtasida yuqumli kasalliklarni profilaktika qilish va davolash masalalarida hamkorlik bo'yicha yo'l xaritasi, ustuvor yo'nalishlardagi ilmiy texnik hamkorlik, Shanghay hamkorlik tashkilotida mintaqa ichidagi savdoni rivojlantirish bo'yicha qo'shma harakatlar rejalari, Shanghay hamkorlik tashkiloti mamlakatlarning telemeditsina, aqlli qishloq xo'jaligi va agroinnovatsiyalarni joriy etish sohasidagi hamkorlik konsepsiyalari, Shanghay hamkorlik tashkiloti va Arab davlatlari ligasi kotibiyatlari, Osiyo va Tinch okeani uchun iqtisodiy va ijtimoiy komissiya o'rtasida o'zaro anglashuv to'g'risida memorandumlar imzolandi. Ana endi ayting-chi, aynan mana shu qabul qilingan 44 ta hujjat, orasida 17 ta misol uchun qabul qilingan qarorlar, memorandumlar, shu hujjatlarni qay birini alohida bir qayd etgan bo'lardingiz? Men o'ylaymanki, barcha 44 ta hujjat mamlakatlar uchun muhim. Undan tashqari biz e'tibor qiladigan bo'lsak, bu yerda ekologiya masalasilari bor, energetika masalasi bor, oziq-ovqat xavfsizligi masalalari bor, Afg'oniston masalasi bor. Bu ta'lim masalasi bor, yoshlar bilan bog'liq masalalar, bu hammasi tizimli yondashuvni ko'rsatadi. Biz ayta olmaymizki, ta'limni ahamiyati kamroq, transport kommunikatsiya yo hokazo. Shuning uchun men o'ylaymanki, barcha qabul qilingan muhim, buni albatta hammasi amaliyotga oshirsa, mamlakatlar uchun foydali bo'ladi. Lekin eng muhim aytadigan narsa, menimcha shu Samarqand sammitini haqiqiy andoza sifatida bir yaxshi xalqaro platforma bo'lgani menimcha eng muhim bo'ldi. Chunki mamlakatlarda turli manfaatlar mavjud. Lekin shunga qaramasdan O'zbekiston tomonida hamkor mamlakatlar tomonidan katta ish amalga oshirgani ko'rinyapti-da. Chunki bu 44 ta hujjatning orqasida ko'p katta mehnat bor. Ko'p ekspert guruhlar, siyosatchilar qatnashganlar. Shuning uchun biz o'ylaymizki, O'zbekiston diplomatiyasi, O'zbekiston tomonidan ana shunday konstruktiv yondashuv
shunga olib keldiki, barcha qabul qilingan hujjatlar bu hamma mamlakatga kerakli va bu rivojlanishga ko'mak beruvchi hujjatlarmi? O'zbekiston tomonidan Shanghay hamkorlik tashkilotini iqlim kengashini tuzish, ya'ni mana shu Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo bo'lgan davlatlarni bevosita mana shu sohadagi faoliyatini umumiy bir muvofiqlashtirib, yagona bir dasturlar ishlab chiqib, hozir yuzaga kelyapgan mana o'sha yodingizda bo'lsa, Shanghay hamkorlik tashkiloti o'tayotgan kunlar arafasida Pokistonda juda katta bir suv toshqini bo'ldi. Ya'ni bu hammasi bevosita iqlim bilan bog'liq bo'lgan muammolarni ko'rishimiz mumkin. Va ikkinchisi mana shu afg'on yurtida tinchlik ni hukm surishi. Mana shu mamlakatni ijtimoiy iqtisodiy masalalarni hal qilishda mana shu tashkilotni salohiyatidan va mana shu xalqni tezroq umumiy dunyoda kechayotgan iqtisodiy ijtimoiy jarayonlarda birgalikda mana shu harakatlarini taqozo etishida deb hisoblayman. Bevosita sammit arafasida umuman O'zbekiston Respublikasining raisligi davrida mana shu dunyoni katta bir nashriyoti bor. Routledge degan, buni mutaxassislar yaxshi Buyuk Britaniyada joylashgan London shahrida joylashgan. Mana shu shaharda Shanghay hamkorlik tashkilotining a'zolarini tadqiqotchilari Shanghay hamkorlik tashkilotiga bag'ishlangan katta bir ilmiy tadqiqot ishini yakunlab nashrga chiqardi. Shu jumladan mana bu yerda Mirzohid akamlar mana shu yaratilgan kitobni bir muallifi, men ham bir qismini yordim. Men o'ylaymanki, bu mana shu kitobni nomini ham ramziy ma'noga ega ekanligini mana aytib o'tishimiz kerak. Bu ya'ni Shanghay hamkorlik tashkiloti yangi ufqlarni ochib degan nom bilan nomlandi. Va u yerda men o'ylaymanki, o'sha yerdagi tadqiqotchilar Shanghay hamkorlik tashkilotini yaqin istiqbolidagi yo'nalishlariga bo'lgan, uni ma'lum tadqiqot doirasida nimalarga e'tibor berish kerak bo'lgan takliflarni ilgari surilgan. Bugungi suhbatimiz davomida Shanghay hamkorlik tashkilotining Samarqand sammiti haqida kichik bo'lsa-da ma'lum bir natijasini sarhisob qildik. Garchi bunda yirik forum haqida hali juda ko'p fikr va xulosalar chiqarilishiga amin bo'lsak-da, menimcha vaqt bu sammit nechog'lik muhim ahamiyatga ega ekanini amalda ko'rsatadi va anglatadi. Ishonch bilan aytish mumkin, hozirda Shanghay hamkorlik tashkiloti butun dunyoda konstruktiv va ishonchli kelajakka, ya'ni sayyoramizning o'ta nufuzli qutbiga aylanmoqda. Bundan esa biz quvonishga haqlimiz, chunki O'zbekiston ana shunday yorqin istiqbol, ulkan salohiyatning manbai, tashabbuskori bo'lyapti va aynidan mazkur sammitning o'ziga xos bir ramziy bir epizodini yodga olmoqchiman. Sammitning birinchi kuni yakunida Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlari yosh ko'chatlar ekish xiyoboniga taklif etildi. Bu jarayon balki ehtimol tashkilotning an'anasiga aylanar. Chunki daraxt hayot, taraqqiyot, yangilanish, o'ziga xos bir kuch-quvvat ramzi hisoblanadi va uning umumiy magistral shoxlari birlikni anglatadi. Va qadimdan ham sharqda ham g'arbda ham bu an'ana bor, mavjud bo'lgan. Bildirilgan fikrlar, mulohazalar uchun tashakkur bildiraman. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha sog' va omon bo'ling.